Ey jigar, to'xtang, rekizdan chiqdim, o'tkazib yubormang. Man bugun 2 yillik orzumni amalga oshirish uchun 8 videoni qo'yapman. A 2 yillik orzuying qanaqa deydiganlar uchun, man 2 yildan beri streamer bo'lishni orzu qilaman. Ammo shuncha qarshiliklar bo'lishiga qaramasdan man to'xtaganim yo'q. Har kuni kontent qilaman. Lekin bilmadim, shuncha mehnatga hech kim like ham, obuna ham bosmasa kerak. Lekin jigar, man sizga ishonaman. Siz kibrmasiz-ku. Bir dona obuna tugmasini, like tugmasini bosib keting. Birgina siz bosgan o'sha tugma bilan man 2 yillik orzuyimga birgina qadam bosgan bo'laman. Umid qilamanki, bu videoyimga ko'pchilik like, obuna bosadi. Chunki mani obunachilarim hech qachon kibr bo'lmagan. Shu paytgacha meni поддержка qilishdi. Bundan keyin ham ishonamanki, ularga doimiy meni поддержка qilishadi. Negativlarga esa man biror marta ota-onamga 100 k yoki 10 k bo'lganimda kompyuter yoki stream xona qilib berishar ekan deganim yo'q. Shuncha mehnatni qadrlab birgina obuna tugmasini bosib qo'ying. Oldindan rahmat.